Ina, jo'ralar, chuqurqoq. O, ana yoqlarda Daniyar akang o'tiribdi, ko'rinam yo'qmi, Atis o'tiribdi. Короче, loyli, cho'nqir bilan chalangli, модный qiyomat yerlar ekan. Jo'ralar, kelsanglar bo'ladi ekan, qizig'ini soting, uzdirishma bo'lyapti to'lqi. Maqtangan emas. Ina hozir o'zi yarim soat bo'lmadi. 4 kilolik bir ilon baliq turibdi ina bu yerda, садок da. So'ng 2 kilolik qur shunday iri sort turibdi. Azonda to'liq sazan urib edi. Azonda bir 2 soat ko'rdik. Undan keyin yotib uxladik. Ana o'ng ham ana kelib turibdi o'xshaydi pompa. Lekin заглушка larni qayirib ketadi, qayirib. Yo'q, to'xtadi. Dahshat. Soat necha bo'ldi? Hozir soatni aytaman. Soat 7 bo'libdi. Shu kecha qarab uradi ekanda. Shunday gaplar. Ertang общий результат ni ko'ramiz, xudo xohlasa. Lekin haz etasan tortishib. Tiyam ko'rinmaydi, cho'nqir, sazan, ilon baliq, hamma narsa bor. Lekin laqqa yo'q, urmadi hali. Baliqni bir pachildatib beraymi? Hozir. Bahaybatligimmi? Садок a sig'mayapti desang. Voy da. Ko'tarib ham bo'lmaydi. Yana bir садок ni olib qaytishim kerak endi mashinamdan. Xudo xohlasa.